ahli kalamdan bo'lgan bir kişi, ya'ni Alloh taolo haqida doim mulohaza qiladigan, aqoid bilan doim shug'ullanadigan bir kişi kelib, İmam Shofiyni huzurlari kepti. İmam Shofiy Misrda ekanlar shunda. Keptilarda kalam ilmidan bir narsa so'rabdi. Haligi odam İmam Shofiy edi. İmam Shofiy unga aytdiki, "Sen o'zing qayerda turganingni bilasanmi?" debdilar. Haligi odam, "Ha, bilaman. Ya'ni Misrda turibman." Shunda Shofiy Hazrat aytdilarki, "Hadal mawdi' allazi aghraqa Alloh fihi Fir'auna." Alloh bu mavzuda, mavzeda Firavunni g'arq qilgan joyda turibsan. Yoki senga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mana shu savolni berish haqidagi amrlari kelganmi? Vaqti yo'q dedi. Yoki sahobalar shu haqda gaplashganmi? Imom Shofiy aytyaptilar, hali odam yo'q dedi. Unda sen bilasanmi osmonda qancha yulduz bor? Qancha soni bor yulduzni? Qola, la, yo bilmayman dedi. Fakawkabu minha. Uning qanchasi hayot, qanchasi o'lib bo'lgan, bilasanmi? Bilmayman dedi. Uning jinsini bilasanmi o'sha yulduzni? Kengligini, botishini, chiqishini, uzunligini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. O'zing ko'zing bilan ko'rib tursan yulduzlarni, lekin uni bilmaysan nimaligini. Va xoliqing haqida so'raysanmi yana? O'zing ko'zing bilan ko'rib turgan narsalarni bilmaysan u, senin ko'zingga ko'rinmaydigan xoliqing haqida savol berasanmi dedi. So'ngra İmam Shofiy u odamdan tahorat haqida so'radi. Tahorat haqida nima savol bersa, haligi odam javob berilmayapti. Shunda imom aytdilarki unga, bir kunda 5 marotaba o'zing muhtoj bo'ladigan narsani bilmayapsan u, yana xoliqing haqida gapirasanmi? Agar vijdoningda yana shunaqa vasvasa boshlansa, Alloh haqida savollar, tug'yonlar kelaversa, farji' ilalloh, Allohga qaytgin. Allohning ushbu qavliga qaytgin. Va ilahukum ilahun vahid, la ilaha illa huvar rahmanur rahim. Va ilohingiz yolg'iz ilohdir, ya'ni Allohdir. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. U ar-rahman, ar-rahimdir, dedilar. İmam Shofiy bilan bir kalam ahli ortasidagi bo'lgan bir suhbat bu narsa. Ya'ni insonning eng katta xatosi bu dunyoga nimaga kelganligini bilmasligida ekan birodarlar. Odam o'zini bu dunyoga nima uchun kelganligini bilmasa, keraksiz narsalar bilan mashg'ul bo'lib qolar ekan. Agar inson o'zining nima uchun bu dunyoga kelganligini bir lahza bo'lsa ham unutmasa, doim o'sha kerakli narsa bilan mashg'ul bo'ladi. İnsan qachonki mola, ya'ni keraksiz narsa bilan mashg'ul bo'ldi mi, uning to'siqlari paydo bo'lib boshlaydi. Yoki unga qiyinchiliklar, unga mashaqqatlar ortib boshlaydi. Yoki boshqa holatlar. Keraklik narsa, biz bu dunyoga nima uchun kelganmiz, shu bilan shug'ullanishimiz kerak ekan. Yani.